Say Jamshid umuman yutkizgan yo'q-da, bunday olib qarasanglar. 3 raund yutib turibdi. Mana hozir kimda proteza, protezni ko'rib chiqmasa nima kerak bor u? Protezni umuman yo'q qilish kerak bo'lmasa, qolal o'yin qilish kerak-da. Demak, yakunda hozir nechta jangni shundoqini olib qo'yishdi? O'sha hakamlar? Hozirgida bir 4 ta jangimizni shundoq olib qo'yishdi, 4 ta. Odiljonning bo'yini, Hasan Boyning bo'yini, Shohobiddin. Mana Shohobiddinning bo'yini. Mana hozir o'zi ko'rsa, Miraz bor edi.